Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Keyingi geometrik masala. ABC to'g'ri burchakli uchburchak bo'lsa, bu AD mediana bo'lsa, mediana bilamizki gipotenuzani tenglikka bo'ladi. Pifagor teoremasiga ko'ra gipotenuza 10, shuning uchun bu 5, bu ham 5. Demak, AD ham 5 ga teng bo'ladi. Endi bisektrisaning xossasidan mana bu y bo'layotgan bo'lsa, demak 8 bo'lingan 5 teng bo'ladi x bo'lingan y bo'ladi. Endi bu 5 ligini bilib qoldik. Demak, bu 8 bo'lingan 5 teng x bo'lingan mana bu 5 bo'lsa x ni ayirsak 5 minus x. Bu yerdan x teng 40 bo'lingan 13 chiqar ekan. Rahmat.